Aura kelyapti, aura. Lamin Yamal, oltin bola. Bo'ldi, u jahon chempioni bo'ldi. Nima yana qolyapti? Oltin to'pmi? Ha, oladi oltin to'pni ham. Bu yil bo'lmasa, keyingi yil, undan keyingi yil. Endi 19 yoshda, kamida yana bir 10-15 yil yog'i endi o'ziga qarab, mehnatiga qarab. Voy! Keyni. Ey, Pau Kubarsi. Unga alohida hurmatlar. U ham 19 yoshda. Bu ham shu avlodning yorqin vakili. Aybi nima, himoyada o'ynaganimi? Unai Simon. Fantastik Simon. Rayani, Joan Garsiyani zaxiraga o'tkazib qo'ydi ya. Kuku Kukurelia degan qo'shiqlarni kutib qolamiz endi. Bo'ladi albatta. Sal sochni kaltalab.